Duo qilaylik. Parvardigor, zotingga hamd va sanolarimiz bo'lsin. Sarvari koinot hazratlariga salovat va salomlarimiz, maqtov va olqishlarimiz bo'lsin. Parvardigor, seni baytingda ro'za og'izi bilan katta jamoa, sen rozi bo'lgan, sen ibodatingga munosib ko'rgan, iymon amriga muvofiq hayotni o'tayotgan bu jamoa, bularni barchasini jannat ahlidan qil. Parvardigor, gunohlarimizni kechir. 11 oy xato qildik, gunoh qildik. Xatolarimizni kechir, Parvardigor. Ota onalarimizni xato gunohlarini kechir. Bizni deb qilgan xatolarni, ibodatlarida kamchiliklarga yo'l qo'yganlarni o'zing mag'firat qil. Ota onamizni jannating bilan mukofotla.